Dovudiy ovoz sohibi Rahmatjon Qurbonov. Kecha gündüz gözüm yo'luna. Torda olib to'rtta ashulani aytib, xumordan chiqadi. Şak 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 şakıldakının. Bo'ldi, bo'ldi, ustoz Hasan. Otlaring tikan chiqqa yaqin, ayta qo'ysang, men aytib o'tirishim shartmisan. Yar tapışar vaqtin geldi tur bibican tur indi. Judayam ilmli san'atkor edi. Nazmda ham juda yoshligimdan o'zi qiziqishi bo'lgan. Rivoyatlar to'plami arab alifbosida nashr etilgan ekan. Mansabga, qolaversa unvonga hech qachon qiziqmagan. Lekin birorta bir odam shu Rahmatjon Qurbonovni bir yetirib qo'ygan yerdan sal yakin ham ijro qilib bilmadi. Bir yigitga 2 marta hayot berilganda ham Rahmatjon qilib ketgandek ishlarni qilolmasa kerak. Inson tirikligi jismi bilan emas, ming yilning mezoni qolsa yaxshi nom. O'shal damlar Mahalla telekanalida o'tkazib yubormang.